25 ming dollarga man sizlarga uy topib qo'ydim. Birinchi etaj, remontlari ham zo'r. Hozir hamma ma'lumotni aytaman. Assalomu alaykum sizlar hammaga. Man qayerdaman? Nazarbek Turkistondaman. Ikki etajli kottejni birinchi etaji. Aynan ushbu raqam uy egalarining nomeri. 30 plyus 15 kvadrat ekan. 15 kvadrat podvoli bor, 30 kvadrat o'zi yashash maydoni, 45 kvadrat umumiy joy. Narx 45 ming, 25 ming dollar va uni ham variantga ham qilib beraman deyaptilar. Ketdik, sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Bu yangi kanalim. Shuning uchun bitta поддержка qilib yuborsanglar, Xudo xohlasa, tez kunda 100 mingga chiqib olamiz biz. Xo'p. Kirib kelishimiz bilan bitta koridori bor. Bu yerda umumiy bu yerda o'zi санузел, hamma sharoiti bor, remontlari yomon emas. Bu yerda mana o'sha bitta xona, ikkita xona qilib olishgan. Bu yerda endi oshxonani ham shu yerga joylashtirishgan va mana bu yerda yotoqxona, tashqariga qaragan romlari bor. Remontlari zo'r, yomon emas, kelib yashasanglar bo'ladi. Umumiy maydoni 45, 15 kvadrat podvoli bilan birgalikda. Narxi 25 ming dollar. Pastda egalari nomeri, telefon qilib savdolashib xarid qilsanglar bo'ladi. Narxini kelishtirib ham beradilar va bo'lib bo'lib berishga ham gaplashsanglar bo'lar ekan. Bemalol telefon qilinglar. Sizni ham uy joyi sotish kerak bo'lsa, tepada nomerim 97 kodi bilan 422 27 75 telefon qilsanglar, borib chiroyli qilib обзор qilib sotilishiga sababchi bo'lib qolamiz. Videoni описания sida Instagram sahifam ham bor. U yerda ham ko'p uylarning reklamasini qo'yaman va Telegram sahifamni ham linkini qo'yib qo'yaman videoni описания sida. Ikkalasiga ham obuna bo'lib olinglar. Aynan bu yerda ham lokatsiyalariga ham lokatsiyalarini ham Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. YouTube, Instagram, Telegram kanallarimizga obuna bo'ling. Shunaqa arzon uylarni chiqarishda davom etamiz. Siz bilan Xurshid Maqsudov bo'ldi. Keyingi boshpanalarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.